А мынау ше? 2000. Мынау 2000, не сом? 1000. А мұны қосса не сом болады? А shu. 6000. Yo'q, общий qo'shsang nechi pul bo'ladi? Mana shu 20 000, 30 000, mынау qo'shsa nechi pul bo'ladi? 40 000, 40 000. 40 000. Qayerdan 40 000 bo'ladi? Mынау 2000 so'm. Ha. Mынау 2000 so'm. Nechi so'm bo'ladi ikkovini qo'shsa? 60 000. Yo'q, bo'lmasa pul yo'q. Behazil. 60 000. Hozir sen ayt, Bek. Voy. Mana, mынау nechi so'm? 20 000. Mынау nechi so'm? 30 000. Mынау qo'shsa nechi so'm bo'ladi? 12 000. Yo'q, sen savol. Nechi pul bo'ladi mana shu? Qo'shsa nechi pul? Ha. Voy, voy. 40 000 bo'lar. Ey, mынау 10 000, mынау 20 000, qo'shsa nechi so'm bo'ladi? 21 000. Yo'q. 42 000. Ikkoviga pul yo'q bo'lmasa. O'zingiz ayting qani. Yo'q, men. Uchidan aytsangiz. Yo'q, men. Uchidan. Mынау 20 000. 20 000, Mынау 30 30 000. 000. Mынау 2000 so'm qo'shsa nechi so'm bo'ladi? Siz ayting qani. Men aytsam nima qilaman? Men 32 000 bo'ladi mынау. Mayli, men aytdim. Ha, bo'ldi. Buni 2000 yana qo'shsa nechi so'm bo'ladi? 33 000. Evet, tentak, mынау 2000 so'm. Mынау 2000.